Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bunaqa nemis sigirlarning bolalari yetim bo'zalarini sotiladi. Bugun haftaga juma muborak kun sanamiz. 26 avgust 2022 yil manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Shahrixon mahallasi. Siz yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, xohlasa. Kelasizlar, ozon qilib ketasizlar. Ikkalasi ham nemis parodam ekan. Ha. Ikkalasi ham nemis parodam sigirni bolalari. Ikkalasi ham novosi ekan. 15 kunlik. Aha. Mo'si 20 kunlik. 20 kunlik. Buni siz ozgina dardiroq 20 kunlik, nagasi 15 kunlik. Bular endi sut ichadi, faqat sut ichadi. Xolasa so'z kerak, baqada xolasa. Paqirdan qo'yib bersa jo'ram. Xolasa moliya qo'shadi. Qo'yib qo'shaveradi. Endi sigirlar ham bo'lsa, sigirlar qo'shib olsa ham yaxshi variant edi. Agarda so'z naqada bersa ham, bakirishga deb bersa ham bo'ladi. So'z kerak, keyin paqa jomichiga qo'yib bersa ham cho'radi ekan, xudo xolasa. Sog'lomligi joyida. Ayb yo'q bizga chalardi. Lekin katta mol bo'ladi. Endi inalarini ko'rib turibman endi. Inalari bir tonnadan edi. Katta ma'lumotlar, katta molli bolasi, shu sutga deganlarga nemis prodalari bolalari bu ham. Xo'xlasa katta mol bo'lsa, xudolasa zotga deganlarga. Xo'xlasa katta novos bo'ladi, o'g'li. Lekin ayiq qo'l uzun, katta mol bolalarga ko'rib turibdi jonivorlarda. Xo'xlasa katta bo'lsa, bularni bolalari ham sutdor sigirlar bo'ladi, inalarga o'xshab. Sutomonlar bolalar endi novos ekanlasin toza. Kunlar aytildi, xudo xolasa sog'lomlik sog'lom. Bemalol sut ichaveradi hozircha bemalol. Qiziqqa necha pul endi kelishtirib aytavering. Donaga sotilaveradi. 4 milliondan. Donaga sotilaveradi. Donaga sotiladi, juplarga sotiladi. 4 milliondan donasiga, jupiga 8 million so'm kelishtirib beriladi. Qiziqqanlarga endi enalarini rasm tashlab berish mumkin-ku? Qiziqqanlarga tashlab berilaveradi. Oxiriga chiqa, oxiriga. Katta molni bolasiligini ko'p qiziqqanlar bemalol rasmni tashlab beraveradi enalarini. Telefon qilaverasizlar mana. 4 million so'mdan kam bor. Ikkalasi ham nemis proda bolalarni bolalari. Toza zotdor mollar. 4 million so'mdan. Dastakalarchi? Dastakalar kelishilgan holda. Kelishilgan holda qabillarda. Endi bular ham xudolasi qayga bo'lsa ketaveradi, dadilib qo'ygan. Sutichib bo'lsa yo'q bo'ldi xudolasi. Ketaveradi endi O'zbekiston hamma to'chkasiga ketaversa kerak. 4 million so'mdan zotdor novosiyalarga qiziqqanlarga o'zi ham zo'rlaridan telefon qilaverasizlar. Qonni ozgina ochib qolibdi, mana sut beradigan payt bo'lib shekilli jonivorlar. Qiziqqanlarga nomeri nechi? 94-lik. 94-lik. 108. 13-03 kala qochib qolasizlar mana. Yetim bo'zak ishqibozlariga anchadan beri so'rashyapti. Bolalar ham shunaqa qazonda uchrab turadi, telefon qilaverasizlar. To'g'risi, xohlagan sigirlarni qo'shib olsalar ham mol. Mana shu sigirni sutini 3 barobar, 4 barobar qilib chiqarib beradigan novosiyalar bo'lib qolasizlar shular. Sog'ib yurmaysizlar, xohlasa aniq qilib tashlab qo'ysalaring bemalol zotdor novoslar bo'ladi. Mana tanishmishlangan videoni podpisa qilib olsalaring axtarib yurganlarga yordam bo'ladi. Shunaqa yetim bo'lsa axtarib yurganlar rosa ko'paydi, to'g'risi. Axtarganlarga yordam bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat deb qolamiz. Qiziqqanlarga mana bunaqa germanskiy sigirimiz bolasi bor, endi ozgina kichkina tug'ilgan uchun mana bu ham novoscha lekin toza germanskiyda bolasi, lekin ko'rdik haqiqatdan enasini. Ajratilib sotiladi qiziqqanlarga, ishqibozlarga, zotdor novos qilaman deganlarga o'zi ham tozasidan. Hozirgi kishini aybi xolo, aybi kishini. Janavariy, sog'lom-a? Sog'lom, aybi yo'q-a? Nemadi? Qiziqqanlarga rasmini enasini ham tashlab beriladi. Anaqasi molni bolasligini bilaverasizlar. Pulni necha bor buni? Novosa. 1 million so'm kam bor-a? Lekin toza germanskiy bolasizlar aslida. Qiziq bo'ldi. Ammo haqiqatda boshqacha. Endi ozgina bilmadik endi enasi yem ko'p berib yuborgan, yeb yuborganmi, shuning uchun kichkina tug'ilgan, to'g'risi. To'g'risi bunaqa. Asha semizlik uchun kichkina tug'ilgan bo'lishi mumkin, bilganlar biladi, bilmagan jatib qo'ysak. 1 million so'm kami bor. Hozirgi novoschilar bilan qo'shilib baholagan olib ketaveradi ham, janavar. Mana endi yaqinda tug'ilgan uchun yurishda endi o'rganyapti. Ya'ni bemalol kelib, mashinada kelib bemalol ketsa ham bo'laveradi. Mana ko'rib olib, shuncha hozir qolib ketaverasizlar, to'g'risi. Lekin enalarini katta mollar, janavarlar. Ko'rib tashlang. 13-03 telefon qilaverasizlar. 1 million so'm kam bor.